Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir taniqli shifokor, olima Oydin Soliqning Haqiqiy tibbiyot kitobini audio shaklida e'tiboringizga havola etamiz. U kishining ilmi va tajribasi barchamizga foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ushbu loyihani Oydin Soliqning xotirasiga bag'ishlaymiz. 33-qism. Safro kosasi jarrohligidan o'tganlar uchun jigar tozalash. Bu holda oshqozon va ichaklarning davosi qilinadi va 3 hafta davomida har kuni ertalab 30 gram sarimsoqli zaytun yog'i va 30 gram limon suvi ichiladi. Hamma taomlarda faqatgina sarimsoqli zaytun yog'i ishlatiladi, ya'ni taom ustiga sarimsoqli zaytun yog'i qo'yiladi. Keyingi 3 hafta davomida esa har kuni ertalab yangi anjir yoki zaytun yog'ida turgan 3 dona quruq anjir yeyiladi. Taomlarda faqat sarimsoqli zaytun yog'i ishlatiladi. Bu tarzda kuniga 30-50 gram sarimsoqli zaytun yog'i iste'mol qilinadi. Yangi anjir mavsumida bo'lsa, har kuni ertalabdan xohlagancha anjir yoki qizil uzum yeyiladi va kechgacha hech narsa yeyilmaydi. Kechqurun bir marta ovqatlaniladi. Buni har kuni qila olmaganlar haftada 1-2 kun qilishlari mumkin. Ichak davolanishi tanaffussiz 6 haftada tamomlanadi. Oxirgi 2 hafta ichida 3 kunlik tanaffuslar bilan 3 marta 3 kunlik ochlik qilinadi. Keyinroq 3 kun meva suvini ichib, 3-kuni kechqurun jigar tozalanadi. Ohakdan tozalash. Tish toshlari, tirnoqlardagi oqliklar va siniqlar, badan elastikligining yo'qolishi, bo'g'im kasalliklari, astma, bel va bo'yin grijasi badanda ohak yig'ilishini ko'rsatadi. Ohak yig'ilishidan qutulish uchun avval oshqozon va ichaklarni davolash hamda jigarni tozalash kerak. Bundan keyingi 2 hafta davomida birinchi kun 3 limon, ikkinchi kun 5 limon, uchinchi kun 7 limon, to'rtinchi kun 9 limon, so'ng 10 kun davomida kuniga 10 limon suvi suv bilan aralashtirilib, tushlik yoki asirgacha ichiladi. Ya'ni 1-2 limon suvi 150-200 gram suv bilan aralashtiriladi va har 2 soatda bir, jami 5-10 stakan ichiladi. Limon suv icha olmaganlar 5-7 stakan greypfrut suvini suv bilan aralashtirib har kuni ertalab asirga ichishlari mumkin. Asrdan so'ng anjir, uzum, olma, olxo'ri, olcha, gilos yoki tarvuz yeyishlari mumkin. Shomga yaqin bir xil taom bilan piyoz, sarimsoq, ko'kat va zaytun yog'idan qilingan salat yeyish mumkin. Bu amaliyot doktor boshqa tavsiya bermagan bo'lsa qo'llanadi. Doktor tavsiyasi bilan qilinadigan ohak tozalash quyidagi dastur bo'yicha qilinadi. 2 haftadan so'ng ertalablari 1 qoshiq magnezium sulfat, ya'ni Angliya tuzi suv bilan aralashtirilib ichiladi. Keyin 100 gram limon suvi, 200 gram apelsin suvi, 400 gram greypfrut suvi, 1400 suv aralashtiriladi va har soat boshida 1 piyola fimiyam ichiladi. Aralashmadan kechgacha istalgan miqdorda ichsa bo'ladi. Me'yori 2,5-3 litrdir. Shu zaylda 3 kun davom ettiriladi. 3 kun davomida erigan ohak va zaharli moddalar qattiq ichga tushishi bilan chiqib ketadi. Ikkinchi marta jigar tozalashga ehtiyoji bo'lganlar 3-kun kechki soat 19:00 dan e'tiboran jigarlarni tozalashadi. Jigar tozalanishi 3-kun bo'limiga qarang. 3 kundan keyin meva va sabzavot yeyishdan tortib normal oziqlanish boshlanadi. Bu kunlarda buyrak, qovuq va safro kosasida to'plangan qum va toshlar to'kilishi mumkin. Buni ko'rish uchun kunlik siydikni bir shisha idishda to'plab, 2 kun kutish va kuzatish kerak. Buyrak va qovuqni, ya'ni siydik pufagini tozalash. Og'riqni kesuvchi, haroratni tushiruvchi, aspirin va boshqa kimyoviy dorilar ishlatish, ko'p yeyish, tabiiy bo'lmagan taomlar yeyish, aralash yeyish, tez-tez yeyish, ko'p pishloq yeyish va sut ichish, yangi achitqli non, pishgan ismaloq va pomidor sousli taomlarni tez-tez yeyish, taomdan keyin hazm tugamasidan meva yeyish, turib qolgan suv, qora choy, qahva va tayyor ichimliklar ichish, yeb bo'liboq ko'p va tez harakat qilish, tor shim va tor oyoq kiyim kiyish buyrak va qovuqda tosh paydo bo'lishiga zamin hozirlaydi. Buyrak va qovuqda tosh paydo bo'lishining sabablari hazmning buzilishi, buyrak tarkibidagi o'zgarishlar, buyrak kasalliklari, diabet kabi metabolizm buzilishlari, shish yoki ich qochish sababidan jigar
taloq, bachadon, tuxumdonlar va ichaklarning kattalashishi natijasida buyraklarning siqilishi. Tosh va qumlarni maydalab, siydik bilan chiqaruvchi dorilar, maymunjon tomiri, dafna tomirining po'sti va mevasi, petrushka urug'i, turp urug'i, qora turp urug'i, turp bargining suvi, shuvoq o'ti, dolchin, artishok suvi va tomiri, sabzi urug'i, jambul, qora zira, arpa bodiyon va misvoq. Tosh yig'ilishining oldini oluvchi, siydik orttiruvchi va qoldiqlarning siydik bilan tashqariga chiqishiga yordamlashuvchi dorilar, toza suv, sabzi, qizil lavlagi, ismaloq, petrushka, selder va bargi, limon va greypfrut suvlari, tarvuz, tarvuzning urug'i va po'stlog'i, qishqi o'ti, qovun urug'i. Bu yerda pishirilgan ismaloq va turib qolgan suv tosh paydo qiluvchi. Faqatgina yangi ismaloq va uning suvi toza jonli suvlar tosh erituvchi sifatida ko'rsatilgan. Yangi pomidor va ismaloq tarkibidagi oksalatsit kislotasi aktiv ohak erituvchilardan biridir. Ammo pomidor va ismaloqning pishirilishi natijasida oksalatsit o'zining tabiiy dorivor tarkibini yo'qotadi va aksincha tosh yig'adi. Turib qolgan suv xususiyatlari bilan tanishish uchun suv bo'limiga qarang. Men buni o'tgan videolarda aytib o'tganman. Buyrak va qovuqni, ya'ni siydik pufagini tozalashga tayyorgarlik. 3 qoshiq maydalangan sedana 200 gram asal bilan qorishtirilib, 3 bosh ezilgan sarimsoq bilan aralashtiriladi. Kuniga 3 marta 1 osh qoshiqdan yeyiladi. Bu dorini ichganidan keyin har safar 1 limon po'sti bilan yeyiladi yoki 1 limon suvining 50-150 gram suv bilan aralashmasi yoki greypfrut suvi ichiladi. Bu 3-5 kun davom etadi. Yoki 100 gram limon suvi, 100 gram zaytun yog'i, 3 bosh ezilgan sarimsoq, 50 gram yangi siqilgan petrushka suvi aralashtiriladi va ertalab hamda kechqurun bu aralashmadan 50 gramdan ichiladi. Yuqoridagi 2 usuldan birini qo'llayotganda arpa suvi ham ichiladi. 200 gram urug'lik arpa 2 litr suvda 3-4 soat ho'llangandan keyin shu suv bilan 1,5 soat past olovda qaynatilib suziladi. 1 piyola arpa suviga 1 choy qoshiq asal qo'shilib, kunda 2-4 marta 3-5 kun davomida ichiladi. Arpa o'rniga ayni shaklda urug'lik suvli ham ishlatish mumkin. Shu 3-5 kun davomida ichimlik sifatida yangi siqilgan meva va sabzavot suvi va toza suv, taom sifatida esa yangi yashil salat va meva iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Buyrak va qovuqning tozalanishidan maqsad toshlarni parchalash, qoplamalarni va ohaklarni eritib tushirib yuborish, buyraklarni quvvatlantirish va jigar tozalanishini tamomlashdir. Buyrak va qovuqni tozalashda quyidagi 3 usuldan biri qo'llaniladi. Birinchi usul oshqozon va ichaklarning davolanishi, jigarni ohaklar bilan buyrakni tozalashga tayyorgarlik jarayonlari qilinganidan keyin teng miqdorda dafna, ya'ni lavr mevasi, yovvoyi jambul, qora zira, kalina daraxtining po'sti, zanjabil, dolchin maydalanadi. 3 kun davomida ertalab, tushda va kechqurun 2,5-3 gram, ya'ni 1 choy qoshiqdan kunda 3 marta iliq jambul choyi bilan ichiladi. Bu aralashmadagi kalina po'sti o'rniga arpa bodiyon, lavr mevasi o'rniga lavr bargi ishlatilishi mumkin. Shu 3 kun davomida taom yeyilmaydi, meva sabzavot suvlari ichiladi. 1 dona limon suvi yarim stakan iliq suv bilan aralashtirilib, 4 marta ichiladi. Toshlarning kattaligiga qarab bu miqdorni 7 gacha chiqarish mumkin. Teng miqdorlarda sabzi suvi, qizil lavlagi suvi, bodring suvi va suv aralashtiriladi va kunda 4 stakan 7 stakangacha ichiladi. Boshida 1 stakan limon suvi aralashmasi ichiladi. Limon suvi aralashmasidan keyin 1 soat, sabzavotlar suvi aralashmasidan keyin esa 2 soat tanaffus berish kerak. Bu tarzda 3 kun davom ettiriladi. Yuqorida aytilgandek, bu vaqt ichida hech narsa yeyilmaydi. Izoh: limon suvi icha olmaganlar uning o'rniga greypfrut suvi yoki yuqorida aytilgan sabzavotlar suvi aralashmasini ichishadi. Kunda 2 marta sabzavotlar suvi o'rniga petrushka suvi va selder bargi, sachratqi va qishqi o'ti suvi ishlatish ta'sirliroq.
Ikkinchi usul. Ertalab birinchi usulda aytilgan aralashma o'sha shaklda tayyorlanadi va kunda 3 marta yutiladi. Qorin ochganda urug'i va po'sti bilan birga siqilgan tarvuz suvini xohlagancha ichish mumkin. Ichiladigan miqdorning me'yori 2,5-3 litrdir yoki 3 kilogramm tarvuz urug'lari bilan yeyiladi va kunda 200 gramm tarvuz po'stining suvi ichiladi. Shu holat 3 kun davom etadi, boshqa hech narsa yeyilmaydi. Uchinchi usul. Birinchi usulda aytib o'tilgan aralashma tayyorlanadi va kunda 3 marta yutiladi. 200 gramm po'stoqli arpa yoki suvli 2 litr suvda 2-4 soat ho'llanadi. So'ng 1,5-2 soat sekin asta qaynatiladi va suzilib, kunda 8-10 piyola ichiladi. Bundan tashqari, yashil suvli yoki arpa somoni 20-30 daqiqa qaynatilib, hammomga ishlatiladi. Bu shaklda jambul ham ishlatilishi mumkin. Toshlarni to'kishga yordam beradi, sanchiqni yengillatadi. Juda kuchli dorilar. Katta, eski toshlarni va boshqa usullar bilan erimagan toshlarni eritish uchun buyrak va qovuq tozalanganidan keyin quyidagi kuchli dorilarni ishlatish va yuqorida aytilgan meva va sabzavot suvlarini ichish kerak. Jo'ja tuxumdan yangi chiqqanida tuxumning po'stlari yuvmasdan quritiladi. So'ng yaxshilab maydalanib, ertalab va kechqurun 1 choy qoshiq suv bilan yutiladi. Yoki 15 gramm chinnigul, 30 gramm tarvuz urug'i, 30 gramm no'xat, eng yaxshisi qora hind no'xati pechda yoqiladi. Kuli yaxshilab ezilib aralashtiriladi va ertalab hamda kechqurun bitta choy qoshiqdan suv bilan yutiladi. Orqasidan 150 gramm semizot suvi va 30 gramm selder bargi suvi, 50 gramm suv aralashmasi yoki yuqorida aytilgan sabzavotlar suvi aralashmasi ichiladi. Bu orada ko'p tarvuz suvi ichiladi. Shu tarzda 3 kun davom etiladi. Hech narsa yeyilmaydi. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Kitobning keyingi qismi keyingi videolarda. Aytgancha, fikringizni izohlarda yozib qoldiring.